oshpazimiz kelmay qoldi. Bularga endi rak bo'lgancha anaqa olovni oldiga borish mumkinmas. Chiroqlar svetlagan, tuklarni oldiga borish mumkinmas degan edi. Quyoshlarda yurish mumkin emas edi. Ikki kun oshpazimiz kelmay qoldi, bular chaqirdi. Bular oshdan damlardilar-da, yuring menga yordam qilib. Oshdan damlardilar ikki kun. Yur oldimda yurib, qarashib yurdilar, og'ir ko'tarib, nima qilyaptidilar. Lekin olovni oldiga umuman borishlari kerak emas edi. O'shandan keyin yana borib o'zi qilib tekshirdilar, bilan chiqdik. Yo'q, hammasi yaxshi, zo'r. Chiqqanaqa yo'q, metastazlar hammasi ko'rinib ketgan, yaxshi. Ishlamayman, invalid bo'lib qoldim deb xafa bo'lib yurardi, endi ish qidiryaptilar, ishga tushaman. Hammanglarni joylaringlar sog' bo'lsin, rozi bo'linglar. Shundaga chaqirgan avvalgi umrlari uzoq bo'lib qo'sha qarsinlar, Nigorani ham sizlarga poddashka qilib, ishonchingizga qarab qilganlariga umringlar uzoq bo'lib, kompaniyangiz rivojlanib, bundan ham yaxshi natijalar olib yurishingizdan hamma nasib qilsin. Rahmat hamma.